the pronoun 40-inch savol. The aren't nimadir qo'shimiz kerak, pandas left and nimadir qo'shimiz kerak, numbers gradual going down. Xo'sh, birinchi chiqib ketadigan javobimiz much, sabab bu yerda sanaladigan otimiz turibdi va to be'ning ko'pligi ham turganligi uchun. Xo'sh, few ham chiqib ketadi, chunki bu yerda few to'g'ri keladigan bo'lsa ham sanaladiki, they nator turibdi, chunki ularning degan gap kerak, tarjimasi kerak, bular ular bo'lib qolyapti. C ham chiqib ketadi, chunki any pandas left and theirs ularniki sonlari tushib ketyapti bo'lmaydi. Ularning sonlari kamayib bormoqda bo'ladi. To'g'ri javobimiz albatta D bo'ladi. Ya'ni there aren't many pandas left. Pandalarimiz qirilib bormoqda, kamayib ketyapti. Uncha ko'p emas. And their number is gradually going down. Afsus, ularning sonlari pastga qarab tushib ketyapti bo'ladi. Ularning theirs.